Bugungi obzorimizda yana bir ajoyib street mototsikl bo'ladi. 4 klapanli bazyona охлаждение 200 kub bitta silindr. Hop, oldiga to'xtalgan bo'lsa mana gidrolitskiy tormoz, ikkita porshilli. ABS yo'q, razmerlari, balon razmerlari to'xtasuv 100 ga 80 17 yuansing, yaxshi yumshoq balonlarda. Shahar uchun ideal. Mana radiatorlari bor. 4 klapanda, 2 klapan emas, 4 tali bu. Orqasiga to'xtaladigan bo'lsam, bitta porshilli support, gidrolitskiy tormoz 130 70 17 alyuminiy disk keladi. Juda ham ajoyib texnika, noodatiy ko'rinish. Mana amortizatorlar, monoamortizator orqasi yumshoq qattiq regulировка qilsa bo'ladi. Sepmamli zachtlalari ham bor, tsepda. Mana motorga ham beramiz, 4 klapan deganim mana. 4 klapanli. Maksimal tezligi 135-140 atrofida. 13 litrli yoqilg'i bak. Mana hajmi 100 kilometrga 3 litr atrofida yoqilg'i sarflaydi. Pasoslari bor. Данный брежний, margalka bu yoqda, signal, поворотники. Kemamda ajoyib USB porti ham bor. Tablolari buni ham rangi o'zgaradi. Hop. Xil rangda. Bu yoqda mana jidkis tormozni bachokchasi, elektr start stop, starter bu yoqda, farasi ham o'chib yoqadi. Hozir mana platformaga yoqib turibdi. E'tibor beringlar. Transformer Bumblebee'ga o'xshaydi o'zi ham. LED faraladi. Mana margalkasi. Juda ham chiroyli texnika. Mana maza qilib haydasizlar. Sredniy noshkalari ham bor, podkast shart emas bunga. Yonida bokovой noshkalari ham bor. Kimga ushbu turdagi sifatli texnikalar kerak bo'lsa, bemalol Ekomoto saloniga tashrif buyurishingiz mumkin. Narx-navo, profil opsiyasida ham bor. Link orqali o'tsanglar ham bo'ladi yoki Ekomoto.uz saytiga kirib ko'rib tanishsanglar bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin, rahmat hammaga.